Oh! Xonim afandim, kechirasiz, boshqa tomonga o'tirabilsizmi? Xiyolimiz o'sha yoqqa qarab ketib qolyapti. Bu qanaqa hadsizlik? Ajrama. Ayollarning latofati bunaqa ochiq kiyimlar bilan baholanmaydi-yu, lekin biz sizni bunaqa liboslarda ko'rganimizda yurak qon tomirlarimiz izidan chiqib ketadi. Iltimos qilaman, biz sho'rlik osiy bandalarga rahmingiz kelsin, xonim. Sen ham unga e'tibor berma. Xo'sh, mavzuga qaytsak, nima topishdim? Hamma merosxo'rlar o'rtoq nuqtasi SM41 to'rtlikda ham somon yo'li so'zi bor edi. Esingizdami? Ertaga shu harflar bilan boshlanadigan qayer bo'lsa borib izlaymiz. Men ertaga bir amallab sizga qo'shilib olaman. Ehtiyot bo'l, kelishib olganimizni bilmasliklari kerak. Bilishmaydi